Islom aka, qarang, to'yimizga ham 3 oy bo'libdi. iPhone 7 chiqqaniga ham 1 oy bo'ldi. Qachon menga olib berasiz? Jinniroqmisan? Kallang bilan urushib qolganmisan? Qanaqa 17? Man o'zim tutmaganman 17 hali. O'zim X nimadir bo'yotibdi. Jinni yuvman bilan yotibdi. Din. Yana shu televizoringizni ko'rib o'tiribsizmi? To'yimizga ham 3 oy bo'ldi. Oxirgi marta qachon men bilan o'tirib olib, vaqt ajratganingizni esla olasizmi? Jonim, nima переживать qilasan? San uchun muammo emas-ku. Men senga to'ydan oldin va'dalar berganman, chiroyli olib yuraman deb. Mana o'sha vaqt keldi. Men olib qo'yganman. Просто sen xonaga kirib turgan, jonim. Sen jonimni so'rasang, jonimni beradiganman man. Давай, быстро kir. Jonim, chuqur. Nima ahvol bu? Bu sevgimiz ramzi. Yurakdan tayyorladim-ku. Yuragim egasi. Metr shuni qaragin, chiroyli. Odam bo'lmaysiz boru. Hammasi sen uchun, yuragim mani. Supurib oling. Xotin! E, menga qarang, choyxonada og'aylarim oldi, sharmanda bo'ldim-ku. Bitta kiyimni bir haftadan beri yuribsan, bu nimalar olib bermadimi deb gapiryapti. Yuzimga solishyapti. Sen to'ydan oldin o'rgatib qo'yding, to'yimiz bo'lgandan keyin hech nima olib bermasdan uyda. Yo. Endi 3 oylik kelinman-ku. Ha, to'ydan oldin o'rgatib qo'yish kerak emas edi. Hamma narsa olib beraman. Ana boshqalar xotiniga o'xshab Rossiyaga borib ishla. Rossiya? Nima? Rossiyada ishlaymanmi? Nimasi yomon? Rossiyada aytgancha. Start Program 16 yoshdan 22 yoshgacha bo'lgan qizlar uchun mo'ljallangan dastur. Bu loyiha Rossiyaning Tatariston Respublikasida amalga oshirilgan. Paytgacha 44 ta davlatdan 300 dan oshiq bo'lgan ishtirokchi o'z kasbiy kelajagiga qadam tashlagan. Maoshiga keladigan bo'lsak, 860 dollardan 1780 dollargacha. Rossiyaga borish xarajatlari, ya'ni parvoz xarajatlari qoplanadi va yashash joyi bilan ta'minlanadi. Menga qara, endi boyib ketamiz, voy, million million pullarimiz bo'ladi. O, ishlab ishlab jo'natgin, xo'p, o'zim yig'ib beraman pullaringni. Zamon teskarlashib ketmayaptimi? Sometimes all I think about is you.